Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Bizda, Xudo xohlasa, noyabr oyini oxirgi 10 kunligi va dekabr oyini birinchi 10-15 kunligiga qabullar davom etyapti. Endi, Xudo xohlasa, paketlarimiz standart paket 14 kunlik, Xudo xohlasa, Madina ziyorati, Makka ziyoratini o'z ichiga oladi. 50 bosh xizmati, yaqin mehmonxonalar, milliy taomlar, oziq ovqatlar ikki mahal Madinada va uch mahal Makka shahrida. Madina ziyorati albatta bor, Makka ziyorati albatta bor, Qizil dengiz sayohati albatta kiritib o'tilgan. Reyslarimiz to'g'ridan to'g'ri, Xudo xohlasa, Farg'ona, Andijon, Namangan va Toshkent shahridan bo'ladi. Xudo xohlasa, bizda borib kelayotgan insonlar, alhamdulillah, mamnun bo'lishyapti. 100% demaylik-u, 95% odam bizdan mamnun. Endi minnatdor qilib bo'lmaydigan insonni hech qayerda minnatdor qilib bo'lmaydi. Mayli, endi minnatdor bo'lmaganlar o'zlari biladi. Lekin, Xudo xohlasa, Centrum Holidays firmasi bu albatta ishonchli firma. Narx navolari judayam chiroyli holatda. Xudo xohlasa, endi noyabr oyida faqat vodiy bo'yicha Farg'ona shahridan reyslarimiz qoldi. 23 noyabr, 26, 27, 28, 29 va 30 noyabr sanalariga Farg'ona, Madina, Farg'ona yo'nalishi bor, Xudo xohlasa. Endi 25, 26 va 27 noyabrda ketadigan Farg'ona yo'nalishidan uchadiganlar uchun zo'r narsa, nima desam bo'ladi, zo'r ma'lumot deylik: bir juma Madina va bir juma Makka shahrida bo'ladi. Xudo xohlasa, juma namozini bir juma Madinada, Masjidi Nabaviyda va ikkinchi juma namozini Makka shahrida, Masjidul Haramda o'qishlik nasib qiladi, Xudo xohlasa. Endi, Xudo xohlasa, Andijon shahridan, Namangan shahridan dekabr oyi uchun bor. Dekabr oyi uchun hozir aytib o'taman. Endi oxirgi 10 kunlik, 20-chidan, mana bugun 20 bo'lsa, oyni oxirigacha, 30-gacha Toshkent, Jidda, Toshkent, Toshkent, Madina, Toshkent yo'nalishimiz bor. 22 noyabr va 29 noyabr sanalari Toshkent, Madina, Toshkent yo'nalishi. Qolgan hammasi Jiddaga qaratilgan, Xudo xohlasa, reyslar. Endi bularni narx navosi bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, Farg'ona shahridan narxlarimiz 995 dollardan, Toshkent shahridan 985 dollardan qilib belgilaganmiz. Albatta, скидка miz bor. Endi, Xudo xohlasa, dekabr oyiga o'tadigan bo'lsak, Farg'ona shahridan birinchi, ikkinchi, uchinchi, 7, 8 va 9 dekabrga, 14, 15, 16 dekabrga, Xudo xohlasa, Farg'ona, Madina, Farg'ona yo'nalishimiz bor. Endi, Xudo xohlasa, Andijondan 6, 7, 13 va 14 dekabrga bor. Namangan shahridan 3, 4, 5, 10, 11 va 12, 17, 18 va 19 noyabr, dekabr sanalariga Namangan, Madina, Namangan, Namangan, Jidda, Namangan yo'nalishida, Xudo xohlasa, reyslarimiz bor. Toshkent shahridan 1-dan 15 dekabrgacha Toshkent, Jidda, Toshkent, Toshkent, Madina, Toshkent yo'nalishlarimiz bor. Bularni hammasi 14 kunlik standart paket. Xudo xohlasa, oziq ovqati, 50 bosh xizmati, yaqin masofadagi mehmonxonalar, Madina va Makka ziyoratlari, hamma narsa kiritib qo'yilgan. Xudo xohlasa, ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qilsalaring, ishlaringni albatta sifatli va chiroyli qilib bitkazib beramiz. Dekabr oyida ham Farg'ona shahridan bizda narxlar oshmadi, 995 dollar. Andijon, Namangan, Farg'ona shahridan 995 dollar qilib belgilab qo'yganmiz. Toshkent shahridan bo'lsa 985 dollar qilib belgilaganmiz. Xudo xohlasa, atrofdan narxlarimiz arzon. Endi bir xil odam aytyapti, narxi arzon bo'lsa, nimasidandir qisasizlarmi, deydi. Bizda hech narsadan qisib qo'yish yo'q. 1100 dollarlik, 1150 dollarlik paketda borib, nima ko'rib, nima olib, nima yeb, nima ichib kelayotgan bo'lsa, xuddi shu narsa shu paketda ham bor. Madina ziyorati albatta bor, Makka ziyorati bor, Qizil dengiz sayohati bor. Xudo xohlasa, nasib qilgan odam ravzalarga kiryapti, ravza bor. 1100, 1150 dollardan sotilayotgan paketda ham shu narsalar bor. Mehmonxona masofalari ham yaqin, 6-7 kilometrga qo'ymaydi. Sama Almish 800 metrda, Mira Ravdah mehmonxonasi 1 kilometr 800da. Yana bitta mehmonxonasi bor, soat orqa tomonda, Halil Ibrohim ko'chada, yaqinda olindi, zo'r mehmonxona, u ham 1 kilometr 800da. Endi manimcha, Xudo xohlasa, bu narxga 1 kilometr 800, Al Fajr Al Badiya olti bor, 1,5 kilometr chiqib chiqmaydi. Manimcha, sharoitlari zo'r, puliga bemalol arziydi deb o'ylayman. Xudo xohlasa, firma litsenziyalangan, Centrum Holidays firmasi. Bemalol bizga murojaat qilishlaring mumkin. Ishlaringni albatta sifatli va chiroyli qilib bitkazib beramiz. Ekranda telefon raqamlarini qoldiryapmiz. Aloqaga chiqsalaring, qanaqa qo'shimcha savollaring bo'lsa, boshqa bo'lsa, biz albatta ularga javob beramiz. Vizasi borlarga $100 albatta vizasiga minus qilib beramiz. Sababi viza $100 minus qilib beriladi vizasi bor odamga. Endi bankdan qarzi bor, alimenti bor, розыск da bo'lgan, xullas, majburiy ijroda qora ro'yxatida, ya'ni черный списка sida turganlar chiqolmaydi. Buni aytib o'tib ketamiz. Xudo xohlasa, shu narsalarni tekshirtirib oling. Shu narsa esingizdan chiqmasin, aeroportda muammo bo'lib qolishi mumkin bo'lmasam. Xudo xohlasa, inshaalloh, Tojikiston fuqarolari ham bemalol murojaat qilishlari mumkin. Albatta ularga ham, xudo xohlasa, bir kun oldin kelishyapti. Mana Toshkentda mehmonxonalarda yotishyapti, mehmonxona xarajatlarini qoplab beryapmiz. Borib bemalol ziyorat, sayohatlarni qilib, mazza qilib ibodatlarni qilib kelishyapti. Xudo xohlasa, sizlar ham bormoqchi bo'lsalaring, maza qilib umra qiling, inshaalloh. Xudo xohlasa, xotirjam borib kelay desalaring, Centrum Holidays firmasi sizlarga albatta ishonchli hamroh bo'ladi. Toshkent shahar, Mirobod tumani, Oybek ko'chasida joylashganmiz. Xudo xohlasa, ofisimiz adresini so'raganlar uchun bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda va yaxshi joylarda ko'rishlik hammalaringga nasib qilsin. Xudo xohlasa, hammamizni Xudo o'sha yerlarga qayta qayta borishlik nasib qilsin deb qolamiz. Ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qilinglar. WhatsApp, Telegramimiz ishlayapti. Hammalaring sog' bo'linglar va albatta salomat bo'linglar.